Ipak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universitetida Yevropa parlamenti a'zolarining talabalar bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Tashrif davomida delegatsiya a'zolari ta'lim jarayonlari bilan yaqindan tanishdi. Tashrifdan ko'zlangan asosiy maqsad universitetning ilmiy-pedagogik faoliyati, xususan Yevropa ittifoqining flagman dasturi Erasmus Plus doirasida amalga oshirilayotgan loyihalar bilan yaqindan tanishish hamda kelgusida barqaror hamkorlikni yo'lga qo'yishdan iborat. Mehmonlarga ta'lim jarayonlari, madaniy merosni saqlash va rivojlantirish borasidagi izlanishlar, shuningdek Yevropa ittifoqi grantlari asosida amalga oshirilayotgan akademik mobillik, tajriba almashinuvi va innovatsion o'quv dasturlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Universitetda ikkita loyiha, ya'ni Diana qishloq xo'jaligi yo'nalishida ayollarning ish bilan bandligini ta'minlash, turizm sohasidagi ish bilan bandligini ta'minlash hamda Quartz loyihasi, ya'ni oliy ta'limni sifat darajasini oshirish maqsadida qaratilgan. Bu yerda ushbu dasturlarning asosiy maqsadi ta'lim sifatini oshirish hamda turizm yo'nalishidagi tadbirkorlikni qishloq joylar, qishloq hududlardagi aholini o'rgatishga qaratilgan. Erasmus Plus dasturi doirasida universitet tomonidan ikkita loyihada ishtirok etilmoqda. Bundan tashqari talabalar hamda o'qituvchilarning almashinuvi doirasida qo'shimcha loyihalar topshirilgan. Shu bilan birga aynan dastur doirasida universitetning moddiy texnik bazasini rivojlantirish maqsadida ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan moddiy texnik baza jihozlar ta'minlangan. Forum importantissimo quello. Bugun biz Ipak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universitetidamiz. Meni va Yevropa ittifoqi parlamenti a'zolarini bu yerdagi Erasmus Plus va Diana loyihalarini qo'llab-quvvatlayotgani juda xursand qildi. Nega deganda bu universitet O'zbekistonda to'liq ingliz tilida ta'lim beradigan noyob dargohdir. Biz bu yerda professor, o'qituvchilar va talabalar bilan yaqindan muloqot qildik. Ularning bilim saviyasi, tashabbuskorligi va Yevropa tillarida erkin gaplashishi juda katta taassurot qoldirdi. Bizning asosiy maqsadimiz inson kapitaliga sarmoya kiritish. Chunki ta'lim orqali biz xalqlarni birlashtiramiz. Turizm esa bu jarayonning gultojidir. Samarqand turli madaniyatlar uchrashadigan joy. Bu esa butun dunyoga ochilishning eng go'zal yo'lidir. Hali oldinda hamkorlik rejalari juda ko'p. O'ylaymanki, bu borada yirik grant loyihalarini oliygohga jalb qilamiz. Nato dall'impulso proprio dell'Uzbekistan e che vede protagonisti tutti i paesi della regione oltre che dell'Europa. Universitetning xalqaro maydondagi faol pozitsiyasi, yoshlarni jahon ta'lim makoniga integratsiya qilishdagi tizimli yondashuvi hamda Erasmus Plus loyihalari orqali erishilgan amaliy natijalar delegatsiya a'zolarida katta taassurot qoldirdi. Tashrif davomida o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish, qo'shma loyihalarni ko'paytirish hamda o'zbek va yevropalik yoshlar o'rtasida ta'lim va madaniyat almashinuvini chuqurlashtirish masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, Yevropa parlamenti a'zolari va universitet talabalari o'rtasida ingliz hamda rus tillarida ochiq muloqot tashkil etildi. Talabalar parlament faoliyati, O'zbekiston bilan hamkorlikning strategik yo'nalishlari hamda xalqaro almashinuv dasturlarida ishtirok etish imkoniyatlari yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollariga javoblar oldi. Mazkur tashrif universitetning xalqaro turizmini yanada mustahkamlash bilan birga kelgusidagi global loyihalar uchun muhim poydevor bo'lib xizmat qilishi ta'kidlandi.